2019 yılının 27 may kuni Rossiyaning Leningrad oblasti Priozero tumanidagi qurilish obyektida havozalar qulab ketishi natijasida 7 kishi, jumladan 4 nafar O'zbekiston fuqarosi jarohatlandi. Bu haqda O'zbekistonning Sankt-Peterburg shahridagi bosh konsulxonasi bergan ma'lumotga tayanib, Tashqi ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar berdi. 1987 yılda tug'ilgan G'anisher Toshmamatovich Hasanov va 1970 yılda tug'ilgan Sami Hamidovich Qosimov Leningrad oblasti klinik kasalxonasiga maxsus vertolyotda yetkazilgan. 1992 yılda tug'ilgan Fazliddin Mirzaraimovich Shamamatov ham shu kasalxonaga joylashtirilgan. 1983 yılda tug'ilgan Mansur Abdurahmonov Всеволжск tumanlar aro klinik kasalxonasiga yotqizilgan. Bosh konsulxona Leningrad viloyatining tegishli organlari bilan aloqa o'rnatgan hamda mazkur vaziyatni o'z nazoratiga olgan.